Assalomu alaykum. Voy, Yaxshimisiz? va alaykum assalom Mashrab. O'zingmisan? Ha, Keldingmi? keldim. Kel bolam. Yaxshimisiz? Rahmat. Obbo Mashrabjoning. Ustoz, yangi yillaringiz bilan. Rahmat. Har yil yangi yil kelasan a? Ha. Ol, o'zim pishirib qo'yganman bayramga. Sizni har doim eslayman. Har doim yodimdasiz, ustoz. Ha, rostdanmi? Ha, e. Ha. Maktabda yangi yil bilan meni tabriklaganing esingdami? E, albatta esimda, ustoz, esdan chiqadimi? U 4-sinfida. Mashrab! Voy, zo'r. Darhol ota-onang bilan direktorning xonasiga. Voy Mashrab, bu 4-sinf. 6-sinf esingizdami, ustoz? Esladingiz? Mana azizlar, sinfimizni ham ta'mirlab oldik. Qaranglar qanaqa chiroyli, ajoyib bo'ldi. Endi bu sinf bizlarga ancha yil xizmat qiladi. Oo, zo'r. Mashrab! Ustoz, endi bola bo'lganmizda. Nimasini aytasiz? Yettichi! Ye. Esingizdami? Rostdan esingizdami? Mashrab! Yana san ha? Oo, zo'r portladi. Sog' bo'ling, ustoz. Sog' bo'ling. Boringga shukur. Ustoz, mazza qilib o'tirdim. Rahmat kelganing uchun Sizga ham Mashrabjon. rahmat, sog' bo'ling. Kelib turan tez-tez shunaqa. Albatta, albatta. Ko'rgan bolalarga hammasiga salom ayt. Salomat bo'ling. Bo'pti, yaxshi yetib ol. Mayli, yaxshi o'tiring, Juda ustoz. xursand qilding kelib. Yomonsiz. Mayli, xo'p. 1 2 3. Ana. Qalay Mashrabjon? Zo'r. Mana endi zo'r. Nimani? Nimani? Voy, bular ishlagani qo'yadimi o'zi, yo'qmi, a? Alo. Ha, ishdaman onasi. Bilaman, bayram yaqin, lekin ulgurmayapman. Yo'q, hozir nimaga kerak o'sha archa? Kechqurun olib borsam bo'lmaydimi? Qayerdan topaman? Xo'p, olib boraman. Bir pas ishlagani bermaydi-ya bular, nima qilish kerak-a? Ey, Archa, archa. E? Voy. Ha, ustoz. Makka ko'ying. Ha, ustoz. O'lib qolsang mana bu yergacha kel, bir qadam qo'y. Xo'p, mana. Hazil, xullas, anaqa bozorga borish kerak. Bitta yaxshi archa olib kellaring, keyin ertalabdan beri telefon qilib ezib yubordi. Xo'pmi? Mana bu karta. Parolni bilasana? Ha, bilaman. O'ylab ishlatlaring pulni, isrof qilmalaring, xo'pmi? Qing'aygan, qiyshaygan archa olma. Bitta yaxshisidan olasanlar, olib kelib berasanlar, xo'pmi? Ha, o'yinchoqlari bo'lsa ularni ham olib olaring, xo'p? Xo'p bo'ladi, albatta bajaramiz. Rahmat, kutaman a. Pulni isrof qilmalaring. Xo'p, bo'l. Xo'p. Tez kellaring. Ketdik. Ketdik. Mashina chaqiramizmi? Iya, qalaysan Zebo? Qalaysan? Qalaysan Izzat? Qalaysan? Qalaysan Izzat? Qalaysan? Qayoqqa ketyapsanlar? Bozorga. Bozorga? Ustoz archa olib kelib berlaring dedilar. Nima qilasanlar bozorga borib? Tanishlar bor-u. Ustoz faqat bozordan olib kelib berlaring dedilar. Ha, to'g'ri. Voy, mendan so'ralaring, ustoz qanaqa archa yaxshi ko'rishlarini. Tanishlar bor deyapman. Hozir bozorda yurasanlar, archa qayerda bor, archa qayerda bor deb. Undan ko'ra ish qilib ustoz pul berordilar. Ha, faqat kartada. Qani, qani? Tanishlar bor. Qo'rqmalaring. Yurlaring, ketdik. Boramizmi? Yur, Yur, yur. Ketdik. Eplab kelar, kop-katta bola-yu bular. Oy, Nima? 20 million? Voy! Esi joyidami bularni? Ko'tar. Oy, ko'tar telefonni. Nega ko'tarmaydi ya bular ya? 5 million? Voy bular meni hozir xonavayron qiladi. Voy, nega ko'tarmaydi bular? Alo. Qani nima Ustoz, deyaptilar? Nima deyaptilar? Uy, voy ustoz. Vohma qilmang. Ustoz ko'chaga chiqing, ana olib kelib qo'ydik. Ko'chaga chiqing, ustoz. Ha? Hozir chiqyaptilar. Ko'rasanlar hozir rosa xursand bo'lib ketadilar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Voy, Ana chiqyaptilar. Kartam. Kartamni ber. Ber, ber, ber. Bersa aytchi, tez-tez. Uzr. Uzr, ustoz. 25, 25 million, 25, 20. Olib kelib qo'ydik. Nimani? Ustoz, ustoz, vohma qilmang. Vohma qilmang. Yuring, bitta ko'ring, bitta yuring, yuring. Yurlar, yuring, yuring. Ketdik, ketdik. Ha, nima? Nima bor yo'da? Ustoz. Ana ustoz uni katta. Bu Ha? 20. Ha, ustoz. Ustoz 25 O million. qo'ya pulgacha evakuatorda olib keltirdik. Ya, evakuator. Ha, Ustoz, ustoz. Voy ustoz, nima qildi? Yoqib qoldimi? Yoqqan bo'lsa xursandmiz. Yoqqan bo'lsa xursandmiz. Archamisan, archa. Assalomu alaykum. Voy. Alaykum assalom. Eshitdinglarmi? Qorbobo yo'lda kelayotgan ekan, skuterni balon teshilib qopti. Kelolmas ekan. Endi bugun yangi yil bo'lmaydimi? Sog'ala olmaymizmi? Voy. Qorbobo, ana narsasi kelmaydimi? Ana, ana. Mayda qara. Ikkita choxi bor. Ha, chang'i, chang'i. Ha, To'g'ri, to'g'ri. Chang'ida kelmaydimi Qorbobo? Qaysi zamonda yashayapsiz aka? Qorbobo skuterda yuribdi hozir. Bip bip babab. Endi Qorboboni ho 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 sini eshitmaymizmi? Qo'shiqlar, raqslar bo'lardi. Endi ular bo'lmaydimi? Kelinglar, Qorboboni ham yangi yilni ham o'zimiz qilamiz. Zo'r bo'ladi. Endi kim qorbobo bo'ladi? Man. Qalay bolalar, bopladimmi? Ho ho ho. Voy, ana, ana, ana. Zo'r bo'pti. Voy. I. O'xshamadi. Men hozir qor yasayman. Zo'r. Bo'ldingmi? Bo'ldingmi? Tezroq bo'lgin. Tezroq bo'lgin. Mana. Hammang menga o'xshab qoldilaring. Ey, bor ey. Ey, qor yog'dirishni ham bopladi. Yaxshisi men sovg'a olib kelaman. Ay! Ay, oyog'im. Ay! I? Nima? Ay! Oyog'im. Ukam ko'rmadinglarmi mabodo? Fayzullo? Nima qilyapsan bu yerda? Ey aka. Sal vaqtliroq kelib qoldingiz-da. Ozgincha kech kelganingizda sovg'ali bo'lib ketardik. Eh, Eh, Qorboboni balon teshilgan ekan. Shu desang, o'shanga o'zimiz yangi yil qilmoqchi edik. Qorbobo bo'lib. Iya. Yangi yil bugun emas-ku. Ertaga-ku. Iya. I? Bu yoqqa ke. Bu yoqqa ke. Laqmali. Qochib ketdi. Voy, qochib ketdi. To'xta, to'xta. Aa! Usha uni, usha. Ushlalaring. Usha, shoshma. To'xta. Ay, ay. Manda nima ayib? O'shanga iltimosim bor-da senga. Shuni maktabda so'rasang bo'lardi-ku. Qachon kelarkan? Voy, keldi. Yaxshimisan, Rayona? Ha, yaxshi. Bitta iltimosim bor-da. Shuni maktabda so'rasang bo'lardi-ku. Hozir esimga kelib qoldi. Nima iltimos ekan? Sen internetdan dahosan-ku. Xo'sh. Bo'yi matematikadan 2 oldim. Hop. O'shani 5 ga o'girish kerak. Ustozi kundalikdan internetdan kirib, Yo, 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 yo. Voy, iltimos Rayona, dadam keyin yangi yilga sovg'alar beradilar. O'sha sovg'alarni sen bilan bo'lishardim. Shunaqa degin? Amallasa bo'ladi. Voy. O'zing zo'rsan-da, Rayona. Xabarini beraman, xo'p? Bo'ldi, kelishdik. Hop. Dada. Ho. Telefoningizga xabar keldi. Yo'q, ey. Ye. Ha, ota o'g'il. Ha, to'g'irlabsiz-ku hamma baholarni, ha? Barakalla. Ha, dada. Dada. Ho. So'z beruvdingiz esingizdami? Yangi yildagi sovg'alarmi? Ha, dada. Ha, so'zim esimda. Xohlasang, bugunoq yangi yilni nishonlab berishim mumkin o'zingga vaqtliroqdan. Dada, o'rtog'im Rayonani ham chaqirsam bo'ladimi? Rayona? Ha, mayli, chaqira qol. Xohlasang, Qorboboni ham olib kelib qo'yaman. Xo'pmi? Qo'ying, rahmat dada. Ota o'g'il. Ey, Kozim. Ha, shu televizor nima beradi senga, bolam? Ha, ukangni qara, hammasini 5 qilibdi. Siz ham ikkilaringizni bir to'g'irlasangiz bo'lmaydimi, ha? Ha, to'g'rilayman, dada. Hop, deb o'tiravergin shu. Ey, qayerqa keluvdim? Ha. Rahmat, Qorbobo. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Ma aytuvdimi senga adam sovg'a beradilar deb. Och, bitta ko'raylik, och. Hozir. Ochib ko'ringlarchi. Voy, konvert. Voy, konvert-ku. Menga berchi. Ha. Hamma baholarimiz 2. Ustoz, tutildik. Bayram muborak bo'lsin.